deganlarim menimcha juda ham noto'g'ri, Ahad Qayum. Men sizni Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, sizlar Armon TV kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Sizlar bilan Ozodbek Soynov. Aziz do'stlar, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni iltimos qilib qolamiz aziz do'stlar. Bugungi video roligimiz sizlarga shundan iborat bo'ladiki, hozir men YouTube'da bitta videoni ko'rib qoldim. Video Uzbom TV kanali admini Mirolim tomonidan qo'yilgan video YouTube'da. Hozir Ahad Qayum bilan bo'lgan bir vaziyat haqida men o'z fikrimni bildirib o'tmoqchiman. Agar hozir sizlar tayyor bo'lsalaringiz, video roligimizni boshladik. Aziz do'stlar, o'shanda videoni qisqacha videosini qo'yib beraman va undan keyin o'z fikrimni men sizlarga aytib qolaman aziz do'stlar. Ahad akamni ham yoniga kelyapman, chunki internetda juda ham tarqalgan. Assalomu alaykum Ahad aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Sog'misiz? Uzbom TV kanalida ozgina suhbat. Aloqa borgina gapga ko'rasoni. Uzbomning shalvoti bo'ldi. Aka, Uzbom uchun o'zingizga fikringizni yozgandasiz. Men sizni Mana aziz do'stlar, videoni ko'rgan bo'lsalaringiz, shunday qilib o'z-o'zidan kelib chiqadiki, bu albatta xatosiz yulduzlik kasali deb aytish mumkin. Aziz do'stlar, bu videorolikka men kimnidir tanqid qilmoqchi emasman yoki kimnidir qanaqadir ayblash niyatim yo'q, faqatki Ahad Qayumga bo'lgan o'z fikrimni aytib o'tmoqchiman. O'zi shundoq ham Ahad Qayum juda ham ko'p PR'lar ichida va qanaqadir yangiliklar, PR'lar qilish juda ham unga xos bo'lib qolgan, lekin bu menimcha men o'ylaymanki, bu PR emas. Aniq PR emas, chunki PR bo'lganida bu endi men o'zimni shaxsiy fikrim, PR bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Endi Ahad Qayumga keladigan bo'lsak, Ahad Qayum, siz kim bo'lishingizdan qat'i nazar jurnalist yoki blogerman, sizni oldingizga kelib qandaydir savol bermoqchi bo'lyapti, siz lekin uni rad etib yoki shunchaki hozir gap shunda aytib qo'ysangiz bo'lar edi. Misol, hozir men vaqtim yo'q, gaplashyapman, keyin siz bilan intervyu qilamiz yoki sizga gaplashaman degan bo'lsa ham bir yaxshi fikr bo'lar edi. Lekin albatta bu hozir qilgan ishi juda ham noto'g'ri. Bor, nima qilyapsan, yana sen keldingmi, nima deb gapirganlar menimcha juda ham noto'g'ri, Ahad Qayum. Bu ketishda siz endi meni shaxsiy fikrim, bu yulduzligingiz, bu hozir misol sizni rejissyor deyishadi, yana juda ko'p shoir, juda sizni ko'pchilik xalq, shaxsan meni o'zim shoir sifatida qabul qilaman, chunki birinchi bo'lib bizlarga shoir bo'lib tanilgansiz. She'rlaringiz juda ham zo'r, hurmat qilaman ijodingizni, lekin hozirgi qilgan ishingiz to'g'risi yoqmadi. Balki ne to'lkan menga, balki juda ham ko'pchilik, butun bir xalqqa yoqmaydigan hozir bir ish qilib qo'ydingiz, noto'g'ri bo'ldi, juda ham noto'g'ri bo'ldi. Endi meni fikrim demoqchi bo'lganim, bu hozir video shunchaki YouTube'dan ko'rdim va bunga chidab tura olmadim, o'z fikrimni bildirib o'tmoqchi edim aziz do'stlar. Ahad Qayumga murojaatim, Uzbom TV kanali admini Mirolimga ukamiz bo'ladi, bizdan yoshgina ukamiz bo'ladi, o'shanga telefon qilib uzr so'rab qo'ying albatta Ahad aka. Bu yaxshi emas, bu yaxshi emas. Mirolimmi yoki Uzbom TVmi, boshqa qanaqadir TV kanallar bo'ladimi, bir og'iz gapirib qo'ysangiz bo'ladi. Unaqa mensimaslik, bu juda ham noto'g'ri ish deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy fikrim. Aziz do'stlar, sizlarda ham qanaqadir fikrlar, qanaqadir gaplaringiz bo'lsa, bemalol video ostida kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin aziz do'stlar, o'z fikringizni. Sizlar bilan bugungi videorolikimiz shundan iborat edi aziz do'stlar. Qayerda bo'lsangiz, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar aziz do'stlar. Sizlar bilan kelgusi videorolikda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.